elektromobillar uchun quyosh daraxtlari solar botanic tris startapi elektromobillarni quvvatlantirish uchun quyosh daraxtlarini taqdim etdi ular yetti metrlik qo'ziqorin shaklida bitta solar botanik daraxtining narxi yigirma ikki mingdan o'ttiz ming dollargacha bo'lishi kutilmoqda va bu odatdagi an'anaviy quyosh panellaridan sezilarli darajada qimmat daraxtdan zaryadlash quvvati standartga mos holatda besh kilovatt atrofida bo'ladi ushbu quvvat bilan avtomobilni ellik kilovatlik akkumulyatori bilan yigirmadan sakson foizgacha quvvatlash uchun deyarli yetti soat vaqt talab etiladi shuningdek startup daraxtning uchu ikki kilovatli quvvatga ega bo'lgan ixcham va arzon versiyasini ham ishlab chiqarmoqda buning narxi o'n ikki mingdan o'n sakkiz ming dollar atrofida bo'ladi bu quyosh daraxtlari universitet kampuslari savdo markazlari va boshqa shu kabi joylarda avtomobillarni zaryadlash uchun xizmat qiladi har bu, bir daraxt sun'iy intellekt tomonidan boshqariladigan energiyani saqlash va quvvatni boshqarish tizimiga ega bo'ladi bu quyosh panellarining aynan bir nechta daraxtlarni o'zaro biriktirib umumiy tarmoqqa energiya yetkazib berishini ta'minlaydi bu esa ortiqcha energiyani umumiy tarmoqqa berish va kechqurun yoki qishning qorong'i kunlarida markaziy tarmoqdan energiya olish imkoniyatini beradi bundan tashqari quyosh daraxtlarining markaziy tarmoqqa bog'liqligini kamaytirish maqsadida startup tomonidan daraxtlarning o'ziga akkumulyator joylashtirish va o'zini o'zi avtonom boshqarish xususiyatini shakllantirish reja qilingan solar botanik tris allaqachon to'rt yuz yigirma ming aqsh dollarini yig'di va to'liq versiyasini sinovdan o'tkazish ishlari davom etmoqda va yil yakunigacha ishlab chiqarish boshlanadi rejaga asosan ikki ming yigirma beshinchi yilda yiliga mingta xuddi shunday quyosh daraxtlarini ishlab chiqarish va o'rnatish reja qilingan eng birinchi quyosh daraxtlari buyuk britaniyada keyin esa yevropa va shimoliy amerikada o'rnatiladi